Aniq bilaman, interyerda bunaqa go'zallikni ko'rmagansizlar. Xonadoningiz interyerini yanada jozibali hamda luxury ko'rinishi uchun Toshkentdagi eng yirik showroom Marble Shop o'zining tabiiy toshlarini taqdim etadi. Italiya, Braziliya, Turkiya va shu kabi dunyoning turli xil mamlakatlaridan keltirilgan 400 dan ortiq bo'lgan tabiiy toshlarni uchratishingiz mumkin. Qalbingizdan joy oladigan har bir bo'lagi esa takrorlanmas ko'rinishga ega bo'lgan agat toshlari. Bu toshlarni esa 650 dollardan xarid qilishingiz mumkin. O'zining dramatik naqshlari hamda lyuks ko'rinishi bilan boshqa toshlardan ajralib turadigan Patagoniya toshlari. Bu toshlarni esa 200 dollardan xarid qilishingiz mumkin. Bu shunchaki material emas, bu tabiat yaratgan tabiiy go'zallik. Onyx toshlarni esa siz bor yo'g'i 100 dollardan xarid qilishingiz mumkin. Siz interyeringizda aynan qaysi toshni tanlagan bo'lardingiz? Izohlarda o'z fikringizni yozib qoldiring.